Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga aktyor Shahzod Sultonov haqida ma'lumotlarni berib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin eslatib o'tmoqchiman, agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va albatta like yoki dislike bosishni unutmang. Agarda video sizga qiziqarli bo'lsa, oxirigacha tomosha qilishingizni so'rab qolamiz. Shahzod Sultonov 1996-yil 29-yanvar sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. Oilada ikkinchi farzand bo'lib, bitta akasi bor. Bu aktyor oilada yolg'iz san'atkor emas. Uning otasi Oybek Sultonov san'at vakili bo'lib, xonanda sifatida faoliyat yuritadi. Ushbu aktyor 5 yoshidan boshlab Muay Thai sport turi bilan shug'ullangan va hozirgacha sport bilan muntazam ravishda shug'ullanib keladi. Shahzod Sultonov Toshkentdagi 207 maktabda va Mirzo Ulug'bek nomidagi filologiya kasb-hunar kollejida o'qigan. Keyinchalik san'at va madaniyat oliygohida rejissyorlik bo'limida tahsil olgan. Bu yosh aktyor tomoshabinlarga asosan Sardor Rahimxonning Narxi qancha mehrini ayting deb nomlangan klipidagi roli bilan tanilgan. U bugungacha Vasiyat, Muhabbat rishtalari, Jurnalist va Begunoh kabi 10 yaqin film va seriallarda ham bir necha kliplarda suratga tushgan. Shahzod Sultonov hali hamon uylanmagan. U bugungi kunda aktyor va rejissyor sifatida o'z faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Rolik so'ngida bu yosh aktyorning kelgusi ishlariga ulkan yutuqlar va omad tilab qolamiz. Sizlar bilan Media Olam kanalida Muxlisa Ubaydullayeva bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat deb qolamiz.